Qalbingizni sindirganlarni qalbi sinadigan kunga tashlab qo'ying. Ey yuragi ezilgan odam, eshit. Har sindirilgan umid, har yerga urilgan ishonch behuda emas. Sen o'zingni ayblama. Seni aldaganlar, sindirganlar, ko'nglingni yerga urganlar barchasi bir kun kelib hisob beradi. Sen jim turgansan, lekin osmon guvoh bo'lgan-ku. Sen yig'lagansan, lekin o'sha yoshlar yerga emas, arshga chiqqan. Sen yolg'iz uxlagansan, lekin yolg'iz qolmagansan. Har doim sen bilan Alloh bo'lgan. Alloh sendan uzoq bo'lmagan. Va shuni unutma, kim qalb sindirgan bo'lsa, bir kun o'sha sindirilgan qalbning qarg'ishiga duch keladi.